Bugün yana sizlerle yaş kayfiyat ile Hoştuk MTV'de Milli Kanal'da MTV Show, MTV Show, MTV Show Siz bana var ya Farkını yana MTV Show, MTV Show, MTV Show Siz bana var ya Farkını yana Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. MTV Show ko'rsatuvini haqiqiy ashaddiy muxlislari. 20:00 efirda MTV Show. Yoki siz istagan vaqtda internetda balki bizni ko'rayotgan bo'lishingiz mumkin. Xullas, xayrli vaqt. Assalomu alaykum. Yoshlar mana shunaqada. Nuqul internetdan keladi. Uxlasa ham internet, uyg'onsa ham internet. Ko'rsatuvda boshlovchilik qilsa ham internet. Endi bilmaysizmi, aniq televizordan ko'ryaptimi hozir yo telefonda qayergadir qamalib o'tirib ko'ryaptimi, bilmaysizmi? Ha, ko'rsatuvimizni to'g'ridan-to'g'ri qayerda dunyoning qaysidir burchagida xohlagan burchagida ko'rish mumkin. Shuning uchun juda ilgarilab ketyapti Temir shakar. Kuni kecha yurtimizda katta bayram bo'ldi. Shundan gapiraylik. Haqiqatan ham biz uzr so'raymiz teletomoshabinlarimizdan 9-may kuni MTV Show dasturini taqdim etmadik sababi juda ham oddiy. Biz ham borib el qatori yaqinlarimiz holidan xabar olib, o'tganlarni xotirlab tiriklarni qadrlashga harakat qildik. Albatta, kuni kecha yurtimizda ulug' bayram nishonlandi azizlar. Bayram tarovati, bayram shukuhi hali hamon davom etib kelyapti. Xotira va qadrlash kuni. O'tganlarni xotirlab, faxriylarimizni, keksalarimizni, borlarni qadrlab, ularni sovg'a salomlar deysizmi, gullar deysizmi, xullas kalom e'tibor berib, ularni holidan xabar olib, barcha davlat tashkilotlari, insonlar, qariyalar, yoshlar hamma xullas ana shu faxriylarimizni holdan xabar olib bayram bilan muborakbod edik. Xonadonlarga bordik, qo'shiqlar taqdim etdik, guldastalar, xullas kalom. Garchi kecha bayram o'tgan bo'lsa-da, hechdan ko'ra kech deganlaridek, barcha faxriylarimizni MTV Show ko'rsatuv orqali yana bir bor bayram bilan chin qalbdan muborakbod etamiz. Yurtimiz tinch, osmonimiz hamisha musaffo bo'lsin, faxriylarimiz umrlari uzoq bo'lsin. Qalay bo'ldi. Chiroyli qo'shiq bor edi. Xo'sh, qaysi qo'shrasi? Mehr qolur, muhabbat qolur deydi-ku. Bo'ldi. Bo'ldi aziz, eng qoladigan narsa shu. Mehr qolur, muhabbat qolur. Bizda esa MTV Show. MTV Show ham qolur. Boshladik. Marhamat. MTV Show ko'rsatuvini boshladik azizlar. Futbol sohasi, futbol masalasida gap boshlansa, oxirgi payt enzam qotadigan bo'lgan. Nimaga? Eng ko'p tanqidga uchraydigan soha bu futbol sohasi. Yo, o'tkir aka, futbol desa ensangiz qotishiga sabab bilasizmi kim? Nima? Futbolchilar. Yo, endi ular ham odam-ku axir. Men ular tarafman-da futbolchilar. Yutqizsa ham ular tarafman. Nimaga? Ish bor joyda kamchilik bo'ladi. Endi kimdir yutadi, kimdir yutqizadi. Hadi tanqid qilmanglar demoqchiman-da. To'pa to'g'ri, lekin ish bor joyda kamchilik bo'ladi. Kamchilik bo'lmaydi-ku aka. Endi uzoq kamchiliklar ham bo'lishi mumkin. Bo'lishi mumkin. Yo, men futbolchilar haqida gapirmoqchi emasman. Hozirgi aytadigan yangiligim bu futbolchilar haqida emas, balki futbol ishqibozlari haqida. Ishqibozlar ham har xil bo'ladi. Siz ishqibozmisiz? Tomosha qilishga televizordan. Ha, xo'p, televizorda bo'lsa ham ko'rasizmi? Mana yaxshi o'yinlarni beradi, Yevropa o'yinlari, yana dunyo o'yinlarini beradi hali. Zo'r komandalarni. Oqlar bilan qizillar o'ynasa ko'raman. Ha. Denizli Spor futbol jamoasida ham bir futbol jinnisi bor ekan. Xo'sh. Ana shu komandaga, jamoaga ishqibozlik qilar ekan. Ishqibozlik qilgandan keyin endi jim o'tirmaysan. Stadionga kirdingmi? Hali popkorningni ol, marojnigingni ol, semichkangni olginda jim o'tir. Yo'q-da. Hali baqirib, hali maydonga tushib ketaverib, hali tegajoqlik qurgandan keyin bir odamni ana shu futbol jamoasini o'yinlarini tomosha qilishdan mahrum qilishibdi. 2015 yilda hunar ko'rsatgan ekan, 2018 yilgacha mahrum qilishibdi. Fanat ekan. Ha, fanat ekan-da. Bu unga qamoq jazosidan ham qattiq ta'sir qiladi. Albatta endi o'zimizni o'ldirib yuborsa ham bo'ladi-da u o'yinni ko'rib. Lekin unaqa qilmabdi, aqlli ishqiboz ekan. Xab sallanima debdi. Kirg'izmaysanlarmi stadionga debdi. Ular kirg'izmaymiz debdi. Kirg'izmaysanlar, uch marta so'rayman debdi. Uch marta ham yo'q deyishgandan keyin bo'ldi mana. Qani Denizli Spor o'ynasin, ko'rasanlar tomoshani. Men endi ko'rsataman sallaga debdi. Ha, endi politsiya qo'ymagan nima qilgan? U odam nima qilibdi deng? Xo'sh. Denizli Spor, ya'ni u yaxshi ko'rgan jamoani o'yini boshlanayotgan paytda stadionning oldiga
avtokran mashinasini haydab ketdi. Uni mashinasini hali kranni ko'tarib, hammadan yuqoriga chiqib, tepadan o'tirib jamoasiga muxlislik qila boshlab. Bu bizdan ko'chirgan? Ha? Bu bizdan ko'chirgan to'ylarim bor kinosidan. Lekin oyog'i quruvli deganda semonga tushmaganda bu. Endi topa olmagan bo'lsa kerak. Xullas kalam, o'tayotgan ham, ketayotgan ham oldin uni rasmga olibdi, videoga olgan, internetga joylashtirgan, kimdir klubda, kimdir mundoq-mundoq qilibdi. Lekin muxlis muxlisda ish qilmoqchi bo'ldi. Haqiqiylikni qarang endi. Politsiya kelib, buni zo'rlab tushirib olishibdi. U ham o'yin tugagandan keyin. Ha ha ha. O'yinni ko'rib tushmagan. Ungacha tushmagan. Mayli, uni buni qo'yavering. Yana bir yangilik Mirshakar. Xabaringiz bor, yil boshida internet sahifalarida Zibosh degan pazandalik kitobini juda ham kundan-kun soatma-soat, minutma-minut muxlislari ko'payib bordi. Endi mening nazarimda ko'proq ayollar kiradi bu saytga, ya'ni pazandachilik bilan ayollarimiz shug'ullanadi. Ana shu kitobni avtorlari, ya'ni tashkilotchilari bunga ham qoniqmasdan kitobni yanada ommalashtirish uchun shaharga chiqib reklamani antiqa usulini topishibdi. Xo'sh, antiqalik shundaki, mana siz ishdan qaytyapsiz, avtobus bekatiga keldingiz, dimog'ingizga qorningiz och, dimog'ingizga qayerdandir shirin hid, pirognimi, tortnimi, keksnimi, hidi vanilin hidi shunday dimog'ingizni qitovlab o'tadi. O'tbitta bir pirojni sotayotganmikin deb qaraysiz, hech balo yo'q, lekin hid sizga kelib turaveradi. Uyga borguningizcha uh bo'lib ketasiz-da. Uni antiqa yo'lini topishibdi, ana shu kitob reklamasini qilib, afishasini chiqarib, bekatlarga yopishtirib qo'yishar ekan va ana shu yopishtirilgan qog'ozdan vanilin, ya'ni to'rt hidi kelib turar ekan. Ya qarg'i shig'ar ekanda bo'lmasa. Juda hali Mirshakar boradigan joylarda. Mirshakar turadigan ostanovkalar. O'zi oddiy tushlik payti, ishxonada o'tirgan payti soat 12:01 bo'lavordimi, internet kirsangiz, kimlardir mana bugun osh, bugun shashlik rasmini qo'yadi. O'shalarni o'zi eshitadiganini eshitib oladi mana. Bu yoqda turib qancha gapiradi. U ham kamlik qildi, hidini ham berdi. Endi hidini ham bersa. Ha, hidini bergandan ko'ra bitta talinkada 4 ber. O'sha bekatda bo'lsa ham yeb olsin. Yoki hidini ham berma. Ha, yo'q, chiqarma hidini ham. Ovozini chiqarma u. Ha, kimlardir shug'ullanadi shu bilan. Bu ham ayollarimizning pazandaligi yo'lida qilinayotgan mehnatlar, sa'y-harakatlar. Endi ayollar ham har xil bo'ladi Mirshakar. Mana Yaponiyalik ham ayollar yangiligini o'qimay yoqamni ushladim. Yo bu ayol sog'lom ayol, yo nosog'lom ayol. Bir kunda politsiya bo'limiga necha marta qo'ng'iroq qilish mumkin? Nima deb o'ylaysiz? Agar yozgi ta'til bo'lsa-yu, men 5-sinfda o'qib turgan bo'lsam, 27 marta. 27? Juda kam, juda kam. Bir kunda yaponiyalik ayol 900 marta telefon qilgan. Tamomi Monme degan ayol. 900 marta? Bir kunda 900 marta telefon qilgan. 6 oy davomida 15 ming martadan ko'proq politsiya xizmatiga qo'ng'iroq qilib, ushbu xizmat xodimlarini boshini qotirgan, asabiga tekkan va jahlini chiqargan. Endi erishlasa kerak-da o'sha yerda? Yo'q, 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 yo'q. Hech kim ishlamas ekan. Bekorchilik. Va natija nima bo'lgan deng? Oxir bu ayolni jinoyatchilikda ayblab, aybini bo'yniga qo'yib, hibsga olishgan. Ha, shuni hibsga tushgin kelayotgan ekan, qamoqxonada o'tirgin kelayotgan ekan. Qo'ng'iroq nima qilsan? Nima qilish kerak edi? Borib aytsinmi? Yo, bittasi sumkasini tortsin, bittasini bir shapaloq ursin, bir kimdir haqorat qilsin, 15 ming topib qo'yishadi o'zligi. Siz masalaga bir tomonlama qarayapsiz. Siz masalaga bir tomonlama qarayapsiz, O'tkir aka. Ikkinchi tomondan bechora ayol bir kunda 900 marta, necha marta dedingiz 10 yil davomida? 6 oy davomida 15 ming marta. 6 oy davomida 15 ming marta telefon qilgan ekan, endi kelibdi milisa qarang. Yo, ular ham anaqada hali quloqiga mamlaqani taqib olishib, "Alo. Ha, yana sizmi? Bosib qo'ying. Alo, yana sizmi? Ya, bosib qo'yavergan." Ishni qisovlagan, netmizmi politsiya xodimlari? Kompyuter qisovlab bergan unga. 15 ming marta. Ya, bu ayollar ham qiladigan ishi yo'q ekan-da. Eringa qara, bolachaqingga qara. Jo, unaqa narsalarni bilmasang, O'zbekistonga bir kelib ket, bizlar ayollar o'rgatib qo'yadik-ku. Mayli. Xullas kalam. Bugun biz studiyamizga mehmon taklif etganmiz. Bu mehmon bir o'zgacha mehmon. Sababi bu inson yaratgan kinofilmdan hayratga tushmagan tomoshabin yo'q. Bu inson Mehnat Shuhrat ordeni sohibi, O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan san'at arbobi, kinorejissyor Zulfiqor Musoqov. Kutib olamiz.
Assalomu alaykum. Aleykum assalom. Zulfiqor aka yaxshi keldingizmi? Sekin sekin. Assalomu alaykum Zulfiqor aka. Piyola choy. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat. Zulfiqor aka salomatmisiz? Mani ham dovdiratib qo'ydingiz hozir. Yo, men dovdirab qo'yganim, men bu muzikani eshitib chalganigami? Nimaga restoranlarni to'polonga o'rgangan ko'zlari baqirib chaqirib. Yo'q, yo'q, yo'q. Vau! Muzika siz uchun hech narsa bo'lmasdi. Yo'q, qo'rqib ketdim. Yo'q, ali, aytadi-yu, "Со стороны виднее", dedi-yu, chetdan qarash kerak edi, siz g'alati kirdingiz-da, shuna kirib. Yo'q, rozgam, kutmagan edim-da. Musiqa chalinishini bilmaymidingiz? Ey, yo'q. Mashinaga katta buyuk restoranlarimiz kirganda jim o'tirlaring. Chalmaqchilar, iloji bo'lsa nafas olmalaring. Biz san'atkorlar, mana aktyorlar katta restoranlarda nafas olishga qo'rqamiz. Boshladi Zulfiqor aka endi, xafa bo'lmaysiz. Hali oldi orqasiga qarab chalib tashlab yuradi bular. Zamon shularnikida endi. Salomatmisiz? Ijodlar bilan charchamasdan yuribsizmi? Kecha kechqurun keldim. Qayerdan? Tog'dan. Tog'dan? Syomkadan. Ha, tasvirga olish maydonchasidan keldingiz. Berlioq qo'rg'on. Kelin shu kino haqida ikki og'iz tushuntirib bering. Men saytlardan, ommaviy axborot vositalaridan eshitdik. Berlin Oqqo'rg'on. Bilmagan odam, tarix o'qimagan odam darhol o'ylaydi. Oqqo'rg'on qayerda-yu Toshkent viloyatidagi Berlin qayerda? Nima aloqasi bor bular? Nima uchun filmni bunaqa nomladinglar? Endi bitta bir Oqqo'rg'on nomi bilan endi O'zbekiston deganimda sal nokamtarroq bo'lardimidi. Ikkita sababi bor. Oqqo'rg'on deganimizda shu oddiy bir o'zbek minglab qishloqlardan biri edi urush paytida. Ikkinchi sababi bu sir emas. Meni ota-onam Oqqo'rg'onlik. Bu yerdan 55 chaqirim. Buvimlarni qabristoni, dog'amni, dadamlarni, enamni Oqqo'rg'onliklar buvisini ena deydi-da. Ha, ha, ha. Ularni hammasini qabristoni o'sha yerda. Xullas, Musoqovlar avlodi Oqqo'rg'ondan. Kinoga, filmga nima aloqasi bor? Chunki u Oqqo'rg'ondan bir Yigitali Qo'zivoy degan bir g'alati bola urushga tushib qoladi. U mergan, snayper. Ha. Shu o'sha yerda gap shundaki, men 4 yil mobaynida bu ssenariyni yozayotganda endi hamma internetdan, kitoblardan o'qidim-da, o'sha urushda eng ko'p merganlar soni foiz sifatida. Yakutiyadan bo'lgan, O'zbekistondan bo'lgan, keyin Buryat Mongoliyadan bo'lgan. Ular ovchilarda. Balkim shu o'zbeklarning ko'zi, zehni o'tkir bo'lganligi uchunmi? Mana hammanglar bilasizlar, o'sha Tohir Zuhro filmida Xorazm shohining qizini o'ynagan o'zbek aktrisamiz Zebo G'aniyeva ham urushga ketib mergan bo'lgan. Snayper bo'lgan, to'g'ri. 100 dan ortiq fashistlarni yirtishlatgan. Juda ko'p bo'lgan bizni. Bu bir turtki edi. Shuning uchun o'sha urushdan urushda boshidan kechirgan muammolari haqida, qiyinchiliklari haqida va zamonaviy sujet bir qandaydir yo'llanmasi bor ham, tarixiy bor. Zulfiqor aka, mana shu zamon 20-chi asrda, 21-chi asrda o'sha mutxish kunlar, 41-chi, 45-chi yillar urush haqidagi filmlarni faqat siz olasiz. Ayyo. Undan oldin ham olingan. Yo, oldin olingan. Mana oxirgi shu olinayotgan filmlarni faqat Zulfiqor Musoqov suratga oladi. Qo'rg'oshin, mana Vatan, Berlin Oqqo'rg'on. Juda qiyin mavzuda urush haqidagi. Masovka kerak, odam kerak, joy kerak, pul kerak. Yo, pul uncha kerak emas. E? O'sha nima deydi, tipovoy smeta bo'yicha bir joy biz oshib toshib ketmayapmiz. Baribir o'sha urush sahnasini olaman desangiz, juda katta maydon kerak, joy kerak. Yo, urush sahnalari yo'qmi filmda? Bor. Bormi? Bor. Portlatish kerak, otish kerak, o'q kerak, o'qlar, qurol kerak. Bu mavzu, urush haqidagi mavzu, agar bizani bobolarimizni o'sha urushda nima deydi, shunaqa jasorat bilan jang qilishmaganda biz hozir siz bilan bunaqa bayramona kayfiyatda o'tirmagan bo'lar balkim. Bu narsaga turtki bo'lgan narsa, bu ko'p odamlar bilan bu narsada bahslashdim.
bazı bir adamlar hazır yaşlarımızda kerek mi bu mavzu degende ben aydım ki kerek. Kerek, yani tarih ku. Aldın ki tarihini, nima uchun bugün yaşayakkenliğini, kimi evazıge yaşayakkenliğini biliş kerek. Kop yaşlarımız bilmiydi. Keyin bitta fakt menge turtki boldu. Bana Amerika Koşma Ştatlarda açıktan açık uruş hareketleri bulmaga. Uzbekistan'da yan branta bomba taşlanmaga. Lekin Amerika Koşma Ştatları uruşta katnaşken. 90 milyonlu ahaladan 413 bin adam halak bugün. Saldatlar hafızı. Uzbekistan'da o devrede 4,5 milyon ahalı bugün. Atıgı. 475 bin adamımız halak bugün. Yani 10% umumi alakadan ve her ikinci erkek halak bugün. Her kıl milletteki taifideki. Lekin Uzbekistan'da yaşayıp duruşu insanlar halak bugün. Şunun için ben bu narsanı okup hayratta kaldım. Tarihte bu megen kırılış bugün. Bu hakta bu mazunu yapışka intiliş men uchun sotqinlik bu açık. O'zingizga aytib ko'rmaysiz bu narsani. Yo'q, bu juda katta janjallarga ham bu sabab bo'lgan. Zulfiqor aka, siz o'zingiz o'ta jiddiy odamsiz. Yo'g'i. Yo'q, siz jiddiy odamsiz, xo'p deng. Yo, uni mana oshlarda ko'raman, to'ylarda ko'raman. Mana shu o'tirishda mana shunday o'tirasiz-da. Men sizni bir xaholab, vahalab kulganingizni kam ko'rganman masalan. Juda jiddiy odamsiz, lekin komediya janrida film olsangiz buzib tashlaysiz, qoyil qilib yuborasiz. Xudo xohlasa, agar siz bilan suratga olish maydonchasida uchrashsak, ko'rasizki, umuman boshqacha. Yaqinlarim bilan juda ochiqman. Endi u to'y marakalarda millionta begona odam bo'ladi. Men so'ramoqchi bo'lganim Berlin Oqqo'rg'on haqida. Hozir o'sha film bosh qahramoni hayot ochib beradi deysiz, urushga tushib qolgan davri. Bu real voqealarga asoslanganmi yoki badiiy to'qimami qaysidir ma'noda? Deyarli real munaqalardan, munaqa voqealardan bilasizmi? Yuzlab, minglab bo'lgan. Ha, terma. Bir qandaydir terim, badiiy bir umumlashtirish. Chunki biz O'zbekistondan borgan merganlarimiz qancha dushmanlarni yirtishlatishgan. Shu merganning hayoti boshqacharoq bo'lardi. U alohida borib, bir daraxt ustida o'tirib, yashirinchada uni vazifasi shu fashistlarni eng katta boshliqlarini otish uzoqda. Mana o'sha biz yuqorida siz bilan gaplashayotgan Berlin Oqqo'rg'on filmidan Rano Shodiyeva hamda Saidulla Maldaxonovlar. Yana kimlar bor aktyorlar guruhida? To'tapo bor. O'sha Gulshodani o'ynaydi Qarganda. Debyutantlar bor. İlk bor ekranga o'sha yoshligini bir Rayhon degan qizimiz, keyin Qo'zivoy degan bir Hasan degan yigitimiz. Bular endi Rano uchun bu umuman kutilmagan. Mana bunday qarasangiz, qoshlarini atayla bunday kolxozda raisini o'ynaydi. Bundaqa rahbar. Shaddod, ovozi ham bir nima deydi, qo'polroq. Saidulla aka Maldaxonov ularni xo'jayinlarini o'ynaydi. Ko'p narsalar o'zi meni biografiyamdan enamlar gapirib bergan narsalardan. Chunki ikkita amakim urushda xizmat qilgan. Dadamlar 6 yoshligida bitta o'zi qolgan uyda. Chunki onalari qazo qilib qolganlar va 5 yil akalarini kutgan bitta o'zi. Urush haqida qancha gapirsak, bunaqa ko'rsatuvlardan bir 100 tasini olish kerak, Zulfiqor aka. Olma tegiga olma tushadigan gap bor. Timur o'g'lingiz u ham rejissyorlik qilayotgandi. U professional. Negadir jim bo'lib qoldi. Yo boshqa ishlarga o'tib ketdimi? Yo, yaramga tushibdingiz-ku. Sababi oddiy. Birinchidan unga hech kim mana shu ssenariy bo'yicha kino qilgin deb taklif qilmagan. Xo'p, bu rost. Ikkinchidan u menga o'xshab ja qo'rsdi, birovga umrida yalinmagan. Xo'p, borib hali amaldorlarning eshigining tagida Okayxon menga film deb bering deydigan odati yo'q. Xo'p. Siz hozir Timurni maqtayapsizmi? Yo'q. Professional rejissyor ikkita to'liq metrajli film qo'yishdi. Birinchidan ikkita bolasi bor, tirikchiligi bor. Xo'p. Keyin ata kinochilarda birinchidan nima deydi? Vaqtma-vaqt
mana menga qarab pul olasiz. Men bola chaqam boqishim kerak. Taklif qilishsa, mana mana shu sinlarni o'qib ko'rgin deysa, bemalol balkim qo'yar. Shuning uchun hech haligi nima deydi? Kutyapti. Ha, hozir demak, vaqtinchalik tanaffusda. Boshqa ish qilyapti. Bola chaqam boqish uchun boshqa ish qilyapti, to'g'risini aytganda. Lekin o'sha osmondagi bolalarni birida ham, ikkida ham olganingizda sizni farzandingiz tomoshabin bilgunigacha qadar Timur Musoqovligini bilgunga qadar voy zo'r obraz ekan deb o'sha to'rtta bolani juda zo'r topgansizlar. Keyin bilganimizdagi ha, Zulfiqor akan o'g'li ekan-da. Yo'q, etdi. Ha, deb tanish bilishini bo'lgan ekan-da degan gaplar ham bo'lgan Zulfiqor akan. Afsuski, aytayapman-ku, shu narsa bir asosiy sababini bilmasdan u davrda kinoni boshliqlari Murod Muhammad do'st edi. O'z kinoni boshliqlari xayrlar almashib, esimdan chiqib ketyapti ismlari. Hozir Furqat Zokirov. Hozir Furqat Zokirov. Badiiy kengashda ko'rsatdi ko'p bolalarni. Men jim o'tiribman. Keyin boshliq aytdiki, mana shu semiz bola juda yaxshi o'ynabdi. Ha. Keyin nima qilib qoldi? O'sha yerda o'tirganlar nima unaqa baho beryapsizlar desa, bu Zulfiqor akaning o'g'li. Nima qilibdi? Yaxshi o'yin, men bilmasdim dedi. Ha. Shu bilan bironta rolga men uni o'zim nima deydi, tayinlamaganman. Qo'rg'oshinda ham xuddi shu bo'lgan. Qo'rg'oshinda Timurni vatanda ham, Timurni o'ynashiga Jahongir Qosimov sababchi bo'lgan. Men oldin qo'rqib ketganman, hazillashyapsam desa, yo'q. Boburga teng keladigan Bobur yo'ldosh. Bobur yo'ldosh tanlangan edi. Qo'rg'oshinda. Qo'rg'oshinda. Bobur bilan tengma-teng o'ynaydigan bitta aktyor bor dedi. Kim desam, Timur Musoqov dedi. Qo'ysang-chi, o'rtoq desam, rostini aytyapman. O'g'ling bo'lgan uchun emas dedi. U mustaqil hayot. Tipaj shunaqa. Yaxshi bo'ladi dedi. Keyin tanlovda o'tdi. Yaxshi o'ynagan. Tan olish kerak, Timur yaxshi o'ynagan. Rahmat. Demak, el qatori kastingdan o'tib kirilgan kinoga. Ha, tanish bilishchilik yo'q-da, mana to'g'risini aytgan. Ko'plar o'ylaydiki, bu rejissyorning o'g'li, yo'q. Ularga menga qaraganda ularga qiyin. Chunki o'sha suratga mana rejissyorlik paytida adasa berganda deydigan gap bo'lmasligi uchun bir minut ham men suratga olish maydonchasida bo'lmadim. Buni ochiq-oydin aytishim kerak. Ular Timur aytdi, ada bir minut bir marta kelsangiz, mana shunda omin deyman va chiqib ketaman. Menga unaqa ortiqcha gap kerak emas. Timur aka rejissyorlik qilgan filmlarda. Yo'q, yo'q, Timur kino olayotgan bo'lsa, adasini kelishini xolamaydi-da. Xolamaydi. Hali qaysarlikni qarasangizchi, bir tarafdan to'g'ri. Xolaymanmi, xolamaymanmi, sizdan hayiqib, siz u yoqda tursangiz ham bosimingizni o'tkazasiz. Qanaqaman senga? Bosim o'tkazam desa. Adasizda baribir, dadasiz. Yo'q, sizni ko'rsam qotib qolaman dedi. Menga erkinlik bering. Ana, bilganingni qil. Ssenariyni yozib berdim-ku, bo'ldi endi. Deb ikkita film oldi, Osmon yaqin, dolometrajli film va Bekatdagi odam. Yodgor aka bosh rolni o'ynaganlar. Sagdiyev. Shu endi ota sifatida siz sal nasihat qilib qo'yasiz Timurga. Bir joyda hadib qotib qovurmasin. Yo'qotdi. Ishlasin, yozsin, hamkorlik qilsin. Sababi yoshda yomon kino olmaydi-da. Yo'q, birinchi o'quvchim ssenariydi, o'g'lim. Shu. Mamutja o'tlab ketibsiz dedi. Ada, mamutni mami yaxshi. O'tlab ketibsiz. Ha, shunaqa dedi. Bemalol o'zbek tilida gaplashadi. Timurdan ham biz yaxshi filmlar kutib qolamiz. Endi Timurni otasidan endi gapirmasa ham bo'ladi. Berlin qo'rg'onda Timur o'ynamadi. Farzandingiz yo'q. Yo'q, bizmi? Bu yerda tanish bilishchilik bo'lmagan. Rostdan ham Timur Musoqov yaxshi tipaj bo'lgani uchun o'sha qo'rg'oshinda, vatanda, osmondagi bolalarda qoyil qilib o'ynagani uchun o'tgan. Agar o'sha yerda bir tanish bilishchiligiga yo'l qo'yganda edi Zulfiqor Musoqov. Hozir Berlin qo'rg'onda ham "Ha, o'ynadi" deganlarda men aytaman, "Ha, tanish bilishchilik bo'lgan ekan" deb. Demak, unaqa bo'lmagan. O'tkir aka, siz shuncha gapni hozir menga qarab aytdingiz, Zulfiqor aka Mirshaga shunaqa gap tarqatayotgan ekan deb o'ylab qolinglar. Hozir yo'q, umuman aloqasi yo'q gaplarga. Iltimos, siz tonmay ko'rsatuvni boshlashdan oldin shunaqa duo tutdingiz. Duo tutdingiz. Yo'q, yo'q. Ko'rsatuvdan oldin Zulfiqor aka, biz ozgina g'ibatlashib olamiz-da. Siz kirib kelmasdan oldin sizni g'ibatingizni qilyotgandik. Hozir Zulfiqor aka qizidi, lekin nimagadir
Çapı mı oğun gibi? İki elesem, bunu da teysem kolum küyüp kaldı. Ha, o şey, oğun kulağı kızı kızı gelmezse ben yapırdım. Çap kulağı kızı gelmezse ben yapırdım bana. Siz kırp giyenize ki ağzımız uçtu. Bana ızlar. Bugünden başla, bana Zülfikar etkerleri de katı kol bulamam. Yok, ben ona kadar gelmem yok. Etkerini tutur olsun kere okura geçe. Siz bari Zülfikar Musaftaki, Timur Musaftaki, Kayser bir söz değil. Bula mı siz? Bula olamam. Zülfikar eke. Oh. İki kelimiz kazı merkezge çıkmasak, bunu ağzı uçmaydı. Merkezge merhamet kılın. Aziz yurttaşlar, MTV Show'un bugün geldiği mehmanı, Kurtulganizdek, kine rejissör, acayip sanatkar, Zülfikar Musaqov. Zülfikar eke, siz MTV Show'a teklif kıldık yani. Sal cilmeyin, o da mı? İsim çıkar orası. Yani, mege uzman. Doğum, maşallah size karar. Size ekranga dikkatinizi karartmakçımız. Siz bilen, sizge teklif etmediğiniz oyunumuz, Kadir'den nigahlar. Kuzlar, siz her bitti aktörü kuzluğa karaptırıp içki dünyasını okuyup bilediğin adamsız. Şunun için mi rejissörsüz? Sizge hazır bir neşte kuzlarını kursatamız. Ve bu kuzla kimge teyişli? Kaysa aktörüge teyişliğini siz tapışız kere. Bu yerde özümüzde Özbek aktörler var, Rus aktörler var. Hullas siz tanıydığın aktörlerde kuzu var. Merhamet, birinci kuz. Yevgeniy Leonov. Karsak. Ben bunu doğru ligeye yine bir kere iman getirdim. Sebabı rejissör, aktörü kuzeye karaptırıp kimliğini biledi. Kengi kuz? Babur Yoldaş. Babur Yoldaş, elbette. Sonra başında oynayan, uzizli bol ezdeyi bu koyan. Kengi kuz? Hoş. Etuşu. Vladimir Etuş, Rusya aktörü. Kengi kuz? Hoş. Şahzadayı. Kaç şahs oldu? Matçano. Matçano var. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Ama onu Novaya Tiyatro'nun aldım da Ali Kino'da haberi yolladı. Ketiyekken de ben ayolumla ketiyatıyordum. Şartı koldan şadiz mi? Yok, ben uçlamadım. Konuge kemasını deyip. Hatunumge ettim ki, bari ana o kızdı. Aldığı bari günde ertek kino stüdyo kesin. Dedim. Ne masum akli akıldı sizi? Güzelliği mi? Yok. Kuzu mu? İçki, kan dedir. Kuzuyan başkaça. Şu yollarına keyin 8 yıldan keyin Navdo'ya gelip manga uzatıp verdi. Kinoga uzı opkigan siz bolasiz. Qanaqasi desam, shunaqa edi ki ertasi kuni borsam siz zapusta emas ekansiz, boshqa rejissyorlar fotomni olib kinoga tushib ketdim dedi. Yopiray dedim. O'zi aytdi. Ko'rsatuvimizga mehmon bo'lib kelganlarda ham rostdan aytib berdim-da, bir umrga yodimda qolgan hikoya bor deb haqiqatan. Shukrani aytib berdi. Xo'sh. Zulfiqor aka, keyingi ko'z. O. Tabakov ku? Alek Tabakov. Hayır. Merhamet, keyingisi. Hoş. Mironov. Andrey Mironov. Hayır. Keyingisi merhamet. Yakında biz hanım maktabda mehmon da buldu. Maşkov. Hayır, esna. Sizge kuzi yarmını kursatsayım siz bari tanı olalım. Ya, tohtayın tohtayın. Keyingisi kim buladı? Çıkmaz da yetince. Kengisi merhamet. Hoş. Khabenski. Khabenski. Hayır. Kengisi. Rana Zakirov. Rana Zakirova. Kuzudan malum. Yandaki? Bu kuz tanımıyım ben. Mana. Bazen kuzunuz yeter mi? Yok. Sizge rastımı yapıp birisi tanırken. Başka filmlerde oynayken, az aytaman. Ben filmde çıkmayken de, ben o kızımla mülakatı bulmayken de, Rano Yusta filmde oynayken ben. Yaş aktrisalarımızda Asal Shodiyeva. Ha. Asal Shodiyeva. Kengi kuz? Zikir Aka. Albatta, albatta. O'zbekiston xalq artisti. Zikir Muhammadjonov. Bo'ldi, shu yerda to'xtatinglar. Sizga ko'zlarni ko'rsatib bo'lmas ekan Zulfiqor aka. Burunlarını korsan. Bugün MTV Show'da Özbek kinosining yirik namoyandasi deb biz ayta oladigan ajoyib rejissyorimiz. Yaqinda tomoshabinlarga o'sha barchani og'ziga tushib ulgurgan Berlin Oqqo'rg'on filmini taqdim etishga shaylanib turgan. Tez orada biz premyerani kutib qolamiz Zulfiqor aka. Nasib etsin o'sha kinolarni, filmlarni ko'rish. Zulfiqor Musoqov MTV Show'ning aziz mehmoni bo'ldi. Va sizlarni chiroyli guldiroz qarsaklaringiz. Ana shunday buyuk rejissyorimizga. Xayr, salomat bo'ling MTV Show dasturini keyingi sonda. Keyingi ko'rsatuvda ko'rishguncha omon bo'linglar. Zulfiqor aka, sizga rahmat. MTV Show.
Umur okmaz bir tek istedi. Kimler nedir hasret yengedi. Men toparman irodan ile. Körgüm keler sizden negedir. Hayat köhne dana muallim. Sadakatli dost bular olum. Gerçi sizden ayrıdır yolum. Körgüm keler sizden negedir. Ne gâteau.